Bismillahirrohmanirrohim. Ushlab duolar qiling hoji ona mana. Alloh hoji onalarimizni. Hoji, ya haj. Mana Allohimga hamdlar bo'lsin mana. Hoji onamga mana Baytullohni ushlab, bosh qo'yib duolar qiling hoji ona. Hoji, Nisa, Hoji. Nisa, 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 Hoji. Bunda tiyirkasa torting. Man chiqarib yuboraman. Hoji, Nisa, Nisa. Mana mana, hozir ketadi, ketadi. Hoji. Hoji, aqa, aqa. Alhamdulillah. O'tkazdirib oling. Hoji. Mashaga men siljivon, siljivon. Mana, mana, mana. Mana, hoji ona, bemalol ushlanglar ana. Alhamdulillah. بس عليك انا بس ارسل. Sabr, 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 hoji, Nisa. Mana, hoji ona, hoji ona. Baytuni ushlang. Baytuni ushlang. Mana shu rukuni yomon burchagi ushlang. Ochiq joyini, ochiq joyini ushlang. Mana aytaman. Ha, toshni ushlang, ochiq joyini. Toshini ushlang, toshini. Ushladim, ushladim. Voy, qo'lim. Allohim. Hoji ona. Ushladim, ushladim. Allohim. Keling, keling, keling. Bosh qo'ying. Mana alhamdulillah. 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 Mana alhamdulillah. Hoji onalarimiz mazza qilib Allohim. ushlang. Hoji ona, bosh qo'ying. Boshingizni qo'ying, hoji ona. O'sib turaman. Allohim o'ziga hamd bo'lsin. Mana sabr, sabr. Mana hoji onalarimiz rukni yomonni ushlash baxtiga muyassar bo'lib, boshlarini qo'yib duolarni qilinglar. Farzandlarning haqqiga duolar qilinglar. Inshaalloh. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Sizga chiqaramiz endi. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Mana hoji onalarimizni Baytulloh ushladi. Mazza qilib. Allohim duolarni qildik inshaalloh. Sabr, sabr, sabr. Mana. Mashalloh mana. Baytulloh nasib qilib, qo'llari muborak qo'llari aziz baytiga Allohimni yetdi bu onalarimizni. Inshaalloh karim o'ziga behisob hamdlar bo'lsin. Inshaalloh mana duolarni qilyapti sizlarning haqqlaringga. Mashalloh aziz farzandlar, sizlarning haqqlaringga duoda mana. Alhamdulillah. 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 Mashalloh.